Roman Abramovich o'zining xayriya ishlari bilan mashhur. Ammo uning boshqaruvidagi shirkatlarning Isroildagi kelgindilarni joylashtiruvchi bahsli tashkilotga homiylik qilishi shu vaqtgacha oshkor qilinmagandi. Barchaga salom. Yana bir bor Quddusga, Davud shahriga xush kelibsiz. Sizlarni qayta ko'rib turganimizdan bag'oyat shodmiz. Qadimiy Quddus ustida yurganimizni tasavvur qilishingiz mumkin. Elat sayyohlarga o'zini qadimiy Quddus haqida hikoya qiluvchi arxeologik tashkilot sifatida taqdim qiladi. Davud shahri Quddusning ostida joylashgan haqiqiy shahar. Maqsadimiz uni kashf qilish va dunyo uni o'rganishi hamda his qilishi uchun ochish. Ammo tashkilot Sharqiy Quddusga yahudiy oilalarni ko'chirish bilan ham shug'ullanadi. BMTning xavfsizlik kengashi kelgindilarni joylashtirish harakatlari Isroil tomonidan xalqaro qonunlarni qo'pol ravishda buzish ekanligini aytadi. Isroil ushbu qarashni rad qiladi. Elat sumarinlar dohil bir necha oilani uyidan majburlab chiqarishda aloqador deb ko'riladi. Ular uylari uchun 30 yildan beri kurashib keladi. Sizga bu yer kelgindilar kelishidan oldin qanday bo'lganligini ko'rsataman. Mana bu yerlarning hammasi bizniki edi. Ular uni ajratib qo'yishdi, chunki bo'shatishmoqchi. Bu yerlarni Davudning shahri deb atashadi. Shahar Shilo 10 yildan ortiq Elatning marketing direktori sifatida ishlagan. Homiylarning yirik mablag'lari oqib kelishni boshlaganida u shu yerda edi. Homiy pullarimni arxeologik qazish ishlariga sarflanishini istayman deyishga haqli. Boshqa homiylar jannatdan joy sotib olaman. Zamin qutqaruvchisiman deyishi mumkin. Elatning 2005 va 2018 yillardagi qariyb yarim xayriya pullari 4 offshore shirkatdan kelgan. Ularning nomlari BuzzFeed News'ga sizdirilgan va tadqiqotchi jurnalistlarning xalqaro birlashmasi hamda BBC'ga berilgan minglab bank hujjatlarida aks etgan. Roman Abramovich 3 shirkatning egasi va 4-inchisini nazorat qiluvchi shaxs sifatida ko'rsatilgan. Ushbu shirkatlar Elatga jami 100 million dollar xayriya qilgan. Shu bilan Chelsea futbol klubining egasini so'nggi 15 yilda tashkilotning eng yirik homiysiga aylantirgan. Elat tushayotgan mablag'lar manbasini hech qachon yashirmagani va doim Isroil qonun va qarorlariga amal qilganini aytadi. Homiylarimizning shaxsiy ma'lumotlarini hurmat qilish bizning siyosatimizga kiradi. Istalgan shaxs Davud shahri bo'ylab yurib, ismini qo'yishni istagan homiylarning nomini ko'rishi mumkin. Roman Abramovichning vakili esa u Isroil va Yahudi fuqarolik jamiyatining sodiq va sahiy dastaklovchisi ekanligini aytdi.